2 1 2. Qara, через себя uryapsan, oyoq burilmoqda. To'g'riga qaragin. To'g'riga qaragin. Ko'rdingmi? Uni ko'proq ursang, mana bu joyini bo'lsa, to'g'riga. 2 1. Mana стойка ga. 2. O'tib. 1. Qaytarib olaman. Стойка ga ustun. 2. Inkizan. 1. Стойка turaman. Ana, стойка bo'lasiz. 2. Ha, chalg'anolmaydi. 1. Стойка turaman. Saidbek, esingdan chiqdi, oyoq bo'ladi. 2. Mayda bo'ladi. 1. Стойка turaman. 2. O, красавчик. Молодец. 1. Стойка turaman. 2. Mana, peshpagisi. Ana. Ana. 2. Стойка turaman. Молодец. 1. O, mana chalg'im. 2. Стойка turaman. Молодец. Hammani o'ynamasdan çok qo'ydi. 1. Ha, да. 2. Стойка turaman. Ha, to'g'ri, to'g'ri. 1 desam, стойка turaman. 1. Ha, turamiz. 2. Стойка turaman. To'g'ri, 1 desam o'ylaman. 1. 2. Стойка turaman. Молодец. 1. 2. Urinish qilamiz. 1. 2. Sal shiroq. 1. 2. Молодец, 7. 1. O'tir. 2. Молодец. Oyoqchani tushib pastga tushir. 1. 2. O'tir. 1. 2. Esingni ko'chada massaj qilma. Ana zamon kashta kashta eslayman. Fahmdingmi? Ularda qiyin. 1. 2. Молодец. O'tir. O'tir. 1. 2. O'tib o'tishga harakat qiling. Asosida e'tibor o'tib o'tishga. 1. O'tib, ha, 2. 1. 2. 1. 2. 1. Ha, 2. 1. 2. 1. 2. Oldinga yotmanglar, oldinga naginatsiya qilmanglar. Har bitta удар urgan vaqtda oldinga yotmanglar, tushunarlimi? Удар o'zi chiqsin, tushunarlimi? Oldinga yotmanglar, naginatsiya qilmanglar. Tikka turinglar, удар o'zi chiqsin. 1. 2. Молодцы. 1. 2. Красавчики. 1. 2. До конца chalmasin плечо. 1. 2. Молодец. 1. 2. O, o'zgarish bor. Упор лежа tarjimani tez-tez. Ha, suday shantakade. Tez-tez data. Cho'kmaysan. Стойка da turamiz ama. Стойка da turamiz. Turamiz. Стойка da turamiz. Bir-biriga aloqa qilma. Yo'q, sal. Стойка da turamiz. Tayyormanmi? Стойка da turamiz, endi quloq solinglar nima ishlaymiz. 1 ishlaymiz, 2 ishlaymiz. Tushunarlimi? 1 urganda 1 uramiz, 2 deganda 2 uramiz. 3 deganda стойка da turamiz. 1 2 3 стойка turamiz. Tushunarlimi? Esdan chiqmasin. Chotki-chotki yelkadan otanglar. Bilganlar yelkadan o'zi otaversin. Bilmaganlar asosida chiqarsin, to'g'ri bo'ladi. 1 2 otish kerak ikkini birdan. 3 стойка turamiz. Молодец. 1 2 ot 3 стойка turamiz. Bir, ikki, uch, стойка turamiz. Bir, ikki, uch. Assalomu. Bir, ikki, uch, стойка turamiz. Nafzakasun. Assalomu alaykum. Bir, ikki, uch, стойка turamiz. Bir, ikki, uch, bir, Azimjon давай ishlaymiz. Ikki, uch, Saidbek, ishlaymiz. Стойка turamiz. Uch deganda стойка turamiz. Bir, ye, bunisi bilan. Bir bunisi. Ikki, uramiz. Uch, стойка turamiz. Sal yaqinroq. Bir, o'tamiz. Oldinga yotma. Oyoqni ustini uramiz. Uramiz. Ikki, yana ustini. Uch, стойка turamiz. Esingdan chiqib safda. Bir, ikki, uch, молодец. Bir, ikki, uch. Aysa turaman, qo'chaga chalg'inaman. Namangan jo'raman. To'ydim bo'ladi. Ana shunday. To'ydim deyapman. Bir, ikki. Chalg'inma qo'chaga. Ikki. Injoq bo'lsin. Uch, стойка turaman. Bir, ikki. Bir, ikki. Ikki. Uch, стойка turaman. Стойка ga ikki bo'ladi. Bir. In qo'chaga chalg'in. Ikki. Uch, стойка turaman. Bir. Ikki. Uch, стойка turaman. Молодец. Bir. Ikki. Uch. Qo'lingga yo'qmi? Нагинаться qilasan. Oyoq yaqinroq. Bir. Ikki. Uch, стойка turamiz. Bir. Ikki. Uch, стойка turamiz. Молодцы, mana bular zo'r. Mana bular video, bular zo'r ishlab. Молодец. Bir. Ikki. Uch, zo'r. Otish kerak. Bir. Qisma olding. Ikki. Uch, yengil o'tgan, qismagan. Shu yelkadan otadi. Bir. Qisma oldi. Ikki. Uch, takror to'g'ri. Bir. Ikki. Uch. Молодец. Yangi yana birinchi marta so'z. Ikki o'rgan. Bir. Ana hozir ko'raman. Ikki. Uch. Молодцы. Bir. Ikki. Uch. Молодцы. Bir. Ikki. Uch. Bir. Ikki. Uch. Ha, zo'r, zo'r. Изменение bor. Стойка da. Arqaga musulmon. Ana, san bu yoqqa qo'yaman, arqaga. Стойка. Bir. Ikki. Uch. Молодцы. Bir. Ikki. Uch. Quloq so'yla. Mana bu borki birinchi qator. Bir qadam oldinga kelsin, sizlar bir qadam oldinga ketinglar. Bir qadam oldinga. Sizlar orqada qolaveringlar. Упор bersa ketdi o'rta отжимание. Xo'sh. Встали. Endi боковой приём larni ishlaymiz, quloq so'yla. Ko'pchilik боковой da A qilib qo'yadi-da. Shuning uchun стойка da turamiz hozir. Боковой larni ham ishlaylik, стойка da turamiz hozir, qaranglar. Боковой передний qo'l bilan uch xil urish usuli bor, uch xil. Mana videoda ularni nima qilasan? Uch xil urish usuli bor. Qaranglar. Turamiz. Oyog'i borki, как o'zi buriladi. Передний qo'l bilan. Hop. Mana bayroqcha tegizdilar, mana bayroq. Ey, sen tomosha qilinglar. Mana bu tomondan turib ol. Boyoqcha tegish kerak. Tomosha qilaylik hozircha. Oyoq buriladi, mana birni qanday urganda oyoq burildi. Также bundan ham. Стойка da, man боковой ni mana bu yerdan turib urmaymiz. Tomosha qilinglar. Стойка da turadi, tomosha qil. Сразу yelkadan. Сразу buriladi, tirsak ko'tariladi. Bak, mana bu uchi pastga tushadi, chunki bu yerda перчатка bo'ladi. Pastga qarab tushishi kerak. Agarki mana bunday tutsa agar перчатка qo'ling mana bu yerga borku, qayishib ketadi, tushunarlimi? Shuning uchun pastroq, bayoq pastroq pasaytiradi mana bu tomon. Urgan vaqtda раз. Keyin mana qaranglar, urib borku, mana qaranglar, mana. Mana bunday qilmaysizlar, tushunarlimi? Hozir men sanab qo'ying. Mana bunday qilmaysizlar. Burunni to'g'risidan 10 santimetr o'tsa bo'ldi. 10 santimetr mana. Turasan mana. Bak. O'tdi. Qotirasan shu yerda. Sen agar mana qara, agar удар ingni mana bunday qilib yuborsang, уже ketdi, mana bu yoq ochilib qoladi. Shuning uchun прямо mana bu yoqqa tashlading, keyin buni ham uraverasan. Shu tayyor turasan. Tushunyapsanmi? Mana shu tomonda mana oldinga tashlading, bu yoqqa uraverasan. Agar mana bunday urib yubording, urib ketdimi, keyin bu удар chiqmaydi. O'zing блокировка qilasan mana tomonga. Tushunarlimi? Shuning uchun nima qilish kerak? Burun to'g'risiga. Urdingmi? To'g'risida. Также и также стойка ga turamiz. Bir и стойка da. Quloq solinglar. Также боковой aytib, sizlarga uch xil urish bor. Mana bunaqasiga orqasidan urish ham bor. Mana qo'lni orqasidan tashlaysan. Перчатка ni orqa tomonidan birdan. Urish bor, mana bunday bor. Urish bor, mana bunday bor. Uch xil, to'rt xil usuli bor боковой. Tushunyapsizmi? Mana. Mana bu ham боковой. Mana bu ham боковой. Mana bu ham боковой. Tushunyapsizmi? Uchalasi ham боковой. И также buni o'rtasida дальний bor, ближний боковой bor. Qaranglar. Ближний боковой mana yaqinga боковой tashlaysan. Oldingda bo'lsa mana doq doq tashlaysan, oldin uxladi. Дальний bo'lsa, uzoqda bo'lsa, mana uzoqqa tashlaysan. Tushunyapsizmi? Qo'lni uzoqdan tashlaysan. Mana shu narsalarni eslaringdan chiqarmanglar. Запись danglar, qoldiringlar. Tushunarlimi? Hozir стойка da turamiz. Стойка da turamiz. Sayfbek charchagan bo'lsa o'tir. Стойка da turamiz. Tayyorlanma стойка da. Передний qo'ldan бока uramiz. Bir. Передний qo'l bilan, oldindagi qo'l bilan, boya bir urgan qo'l bilan бока uramiz. Ikki стойка da turamiz. Bir. Ikki стойка da turamiz. Muz qo'llaysiz. Стойка qana стойка. Bir. Ikki. Buni bilan olasan. Ikki стойка da turamiz. Oyoq burilsin. Oyoq qanday burilishi esdan chiqdimi? Bir. O, ana shunday. Bu himoya. Ikki стойка turamiz. Bir. Hop, ana shunday. Ikki стойка turamiz. Молодец. Muhammad uzun yonasida uchirsa ham bo'ladi, u 5 soat bo'lib ketadi u.